İctimai tarmoqlarda Namangan viloyati Chustumani Sarimsoqtepa mahalla fuqarolar yig'ini kanalizatsiya tarmog'ida qon oqayotgani haqida xabarlar tarqaldi. Mana qon chiqyapti, qon qip-qizil qon. Ushbu holatga Namangan suv ta'minoti MCJ munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, xabar tarqalgandan so'ng Namangan suv ta'minoti MCJ tomonidan tezkor surishtiruv o'tkazilgan. Ta'kidlanishicha, mazkur holat tarmoqlardagi tiqilish natijasida kelib chiqqan bo'lib, joriy yilning 18-fevral kuni aniqlangan hamda hududiy oqova tozalash bo'limining Chust filiali tomonidan bartaraf etilgan. Bugun 23-fevral kuni nazoratchi tomonidan vizual tekshiruv o'tkazilganda avariya holati aniqlanmagan. Shuningdek, oqova tarmoqlarida oqayotgan suvning qizil rangiga kirishiga tarmoqda ulangan tozalash vositalarini ishlab chiqaruvchi fabrikadan chiqqan kimyoviy moddalar sabab qilib ko'rsatilgan. Ushbu masala yuzasidan qo'shimcha o'rganish o'tkazilib, natija ma'lum qilinishi aytilmoqda.